Assalomu alaykum. Birinchi sinf tarbiya darsligi. Biz ahil jamoamiz mavzusi bo'yicha gaplashamiz. Darsimizning maqsadlari. Darsimizda 3 ta maqsad bor. Ta'limiy maqsad o'quvchilarda jamoa haqidagi dastlabki tushunchalarni shakllantirishdan iborat. Tarbiyaviy maqsad do'stlik, hamkorlik va o'zaro hurmat fazilatlarini tarbiyalashdan iborat. Rivojlantiruvchi maqsad esa jamoada ishlash, bir-biriga yordam berish, ko'nikmalarni rivojlantirishdan iborat. Darsimizning shiori: birlashgan o'zar, birlashmagan to'zar. Darslikda o'qituvchi yordamida o'rganing bo'limida bizning sinfimiz katta ahil oila. Har bir oilada quvonchli va tashvishli kunlar bo'ladi. Sinfimizda ham shunday holat bo'lishi mumkin. Biz ahil bo'lib qolishimiz uchun bir-birimizni qo'llab-quvvatlashimiz va hurmat qilishimiz kerak. Chunki kuch birlikdadir degan o'qituvchi yordamida o'rganiladigan qisqacha matn berilgan. Xalq o'gitlari. Kuch birlikda. Bir cholning o'g'illari ahil emas edi. Ota: bolalarim, birdan bo'linglar deb nasihat qildi, ammo ular quloq solmadi. Shunda u o'g'illariga daraxt novdalarini yig'ib kelishni buyurdi. O'g'illar buyruqni bajardi. Chol o'g'illariga bir dasta novdani berib, qani sindiringlarchi dedi. O'g'illar qancha urinmasin uni sindira olmadilar. Keyin novdalarning bog'ichini yechib, o'g'illariga bittadan ulashdi. O'g'illar novdani osongina sindirdilar. Otasi ularga: bolalarim, sizlar ahil bo'lsangiz, hech kim yenga olmaydi. Agar birlashmasangiz, eng kuchsiz dushman ham osongina yengadi dedi. Xo'sh, bolajonlar, bu xalq o'gitidan biz nimani tushunamiz degan savol bilan o'quvchilarga yuzlanamiz. O'quvchilardan fikrlarni bilib olamiz. Agar bilmaganlarni esa o'rgatamiz. Ya'ni otaxonning aytgani bo'yicha o'g'illari birlashmagani uchun daraxtning novdalarini sindira olishmadi, lekin birlashganda esa ularni hech qanday dushman yenga olmasligini, daraxtning shoxlarini ham sindira olishlarini aytib o'tgan edi. Shunday ekan, kuch birlikda degan xalq o'gitini o'rgatib o'tamiz. Og'zaki topshiriq. Og'zaki topshiriqda rasmlarga diqqat bilan qarang. Bu bolalarni do'stlar aytish deyish mumkinmi degan savol bor. O'zingizga yoqqan rasmdagi vaziyat haqida gapirib bering deb o'quvchilarga yuzlanamiz. O'quvchilar esa darslikda berilgan 2 ta rasm bo'yicha o'z hikoyalarini aytib berishadi. Birinchi rasmda o'qituvchi bolalarga mavzuni tushuntiryapti. Ikkinchi rasmda esa o'quvchilar birgalikda maktabning bog'ida hashar uyushtirishyapti. Ya'ni daraxtlarni oqlashyapti, tagini yumshatishyapti, gullarga qizlarimiz esa suv berib chiqishyapti. Bu ham birgalikda bajariladigan ishlardan biri hisoblanadi. Yana og'zaki topshiriqlardan biri bu: rasmga diqqat bilan qarang va o'rganing. Sizningcha bolalarning o'zaro munosabatlari qanday? Rasmda quyidagicha tasvir berilgan. Ya'ni 3 ta do'st 4-chi do'stlarini ajratib qo'yib, ularning ustidan kulishyapti. Xo'sh, bu vaziyat to'g'rimi? Bunda o'quvchilarga o'rgatamiz. Hech qachon do'stingizni ajratmaslik, uni ustidan kulmaslikni, bu beodoblik ekanligini tushuntirib o'tamiz. Ikkinchi vaziyatda esa 3 ta qiz dugonachalar turibdi. Ular bir-biri bilan arazlashib do'st bo'lmaganlar, ya'ni ahil emas ekanlar. Xo'sh, ahillik boylikdan afzal siz uchun. Shuning uchun sinfdoshlar bilan doimo ahil bo'lish kerak deb o'rgatamiz va o'quvchilarni ahillikka chorlaymiz. Xalq o'gitlari. Xalqda birlashgan o'zar, birlashmagan to'zar degan maqol bor. Bu maqol birdamlik, ahillik, o'zaro yordam va qo'llab-quvvatlashni anglatadi. Siz biror ishni jamoa bo'lib qilsangiz, ishingiz ancha oson kechadi. Birdamlikda maqsadga tezroq erishish mumkin. Bir maqsad yo'lida harakat qilayotgan jamoa kuchli bo'ladi, uni hech kim yenga olmaydi. Yakka o'zi biron bir maqsadni qo'ygan odam bu maqsadga erishadi, ammo asta-sekinlik bilan erishishi mumkin. Vaziyatning o'rganing degan bir bo'limimiz bor.
Bunday vaziyatlarda siz qanday yo'l tutasiz degan savollar bor ekan. Birinchisi, o'rtog'ingiz futbolni yaxshi o'ynay olmagani uchun jamoangiz musobaqada yutqazib qo'ydi. Xo'sh, bolajonlar, siz bunday vaziyatda qanday yo'l tutasiz deb o'quvchilarga savol beramiz. O'quvchilar bunda o'zlarining fikrlarini bildirib o'tishadi, lekin o'qituvchi shu joyda o'zining fikrini, xulosasini aytib o'tishi kerak. Ya'ni o'quvchi mayli do'stingiz futbolni yaxshi o'ynay olmasin, lekin unga o'rgatsangiz, u bilan birgalikda, birdamlikda mashq qilsangiz, siz albatta bu musobaqada yutib chiqishingiz aniq deb aytish kerak. Sinfdoshingiz nojo'ya ishga qo'l urishini taklif qildi. Bu to'g'rimi, bolajonlar? O'rtog'ingiz bilan tortishib qoldingiz. Do'stingiz uy vazifasini bajarmay kelib sizdan ko'chirib olishni so'radi. Siz berardingizmi degan savollar bilan yuzlanamiz. Ijodiy topshiriqda esa siz sinf jamoangiz birdamligini ko'rsatuvchi ramz yoki biron bir emblema o'ylab toping va chizing degan topshiriqni beramiz. Bunda o'quvchilar o'zlarining kreativligini ko'rsatib chizishlari kerak bo'ladi. Yozma topshiriqda esa uyga vazifa, ya'ni o'ylab ko'ring va gaplarni to'ldiring. Gaplarimiz: endi men qilib bilib oldim, endi men qilaman, endi men qilmayman degan gaplar bor, buni to'ldirish kerak. Darsimizga qo'llanadigan metod bu shu jamoa bo'lib ishlash uchun do'stimni top metodi bo'ladi. Bunda o'quvchilar bir-biriga yaqinlashtirib jamoaviy tarzda qo'yiladi, o'tkazilishi. O'qituvchi bolalarga kartochkalar tarqatiladi. Har bir kartochkada juftlik hosil qiladigan so'zlar, masalan, non, choy, quyosh, oy, o'g'il, qiz kabi so'zlarning juftligi bor. O'quvchilar o'zini juftini topishi kerak, ya'ni shu so'zning davomini topishi kerak. Shunda ular bir jamoa bo'ladi va bu metod orqali o'quvchilarni birdamlikka, hamjihatlikda o'rgatishimiz mumkin. Darsning so'ngida bo'yang deb beribdi. Dars siz uchun qiziqarli bo'ldimi? Biz o'zimiz xohlagan qiziqarli bo'lgan bo'lsa, qiziqarlisini belgilaymiz. Qiziqarli bo'lmagan bo'lsa, qiziqarli bo'lmadi deb belgilab ketamiz. Dars mazmuni tushunarli bo'ldimi? Tushunarli bo'lsa, chiroyli yashil rangda, tushunarsiz bo'lsa, qizil rangda belgilab ketish kerak. Darsimiz shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.